Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Yaxshimisizlar, tinchmisizlar, eson-omongina yuribsizlarmi? TikTokda ko'pchiligingizlar ko'rdinglar. Bir ikkita kanallarda ko'rgandirsizlar ham, balki joningizga ham tekkandir. Lekin mana shu 4ta ham, 5ta ham qurbaqa bor edi, bilasizlar. Endi bilmaydiganlar diqqatiga ham aytib o'tib ketay. Qurbaqa bir narsa degan TikTok anonsi bor edi. Profili, kanali bor edi. O'zi ham endi xudoni yaratgan mavjudoti, xudoni yaratgan bandasi-yu, lekin o'ziga shunaqa kelajagini mana shunaqa hozir qurbaqaga o'xshatib qo'yib, bilmayman, musulmon bo'lib tug'ilgan musulmon bolami bu yo'qmi, uni ham anig'ini bilmayman. Lekin mana shu joyda razbor qilishdi, borishdi, onamni o'ldiraman, bilmadim, 1000 000 ta like bo'lsa, 3000 ta like bo'lsa nimadir qilaman, fisht qilaman, o'ldiraman, so'yib tashlayman shaxsni o'zim, lichdan o'zim degan bolani borishdi, razbor qilishdi. Maladez o'zbek bo'ldi, zo'r zo'r qildinglar. Gap yo'q, respekt. Doim shunaqa bo'lib, mard bo'lib, obro'ni, g'ururni tikka ko'tarib yuringlar. Maladez, qoyil. Bundan 2 yil oldin Moskvada o'zbeklar hammang dalboyobsan degan bitta bolani ham rasmini ko'rsatgan vaqtim 2 kun ichida topib, dabdalasini chiqarib, tish cho'ktirib, kechirim so'ratib, tashatib berishdi. Maladez, respekt. Lekin no tarafi bor-da mana shuni. Hozir videosini ham qo'yib beraman. Ko'rasizlar. Borib onasini oyog'ini o'pib, keyin yuzlaridan o'pib kechirim so'ragan, как бы o'zicha endi baribir adush yurakdan chiqmayapti baribir bu narsa. Shuni aytmoqchimanki, onasini o'ldiraman, boshqa qilaman degan bola bordi, kechirim so'radi. Bu narsa u bola uchun pista chaqib tashlashdek bo'ldi. O'ldiraman deysan, borib kechirim so'rasham. Tiq etmadi hech narsa. Mana shu joyda u bolani o'zini aybdor qilib qo'yish to'g'rimi? O bolaga o'zingiz nima deb o'ylaysizlar mana? Hurmatli tomoshabinlar, o'sha bola shu darajagacha yetib kelishigacha kim aybdor? Shaxsan men, Xudoim yomon yo'lga boshlamasin shayton. Yomon yo'lga kirib ketishimdan Xudoim asrasin. Lekin ota-onamga men bu narsani deyolmayman, bunaqa gap ayta olmayman. Nimagaki bizani tarbiyamiz shunaqa, to'g'rimi? Bu bolani tarbiyasi mana shu joygacha yetib kelgan. Faqat bolani o'zida ayb emas, unga berilgan tarbiyada ham bir gap bor. Mana shu haqida fikrlarni men kommentariyada kutib qoldim. Yozishlaringizni kutib qolaman. Salomat bo'linglar, marhamat, o'sha 5ta kam qurbaqani videosini ko'rishingiz mumkin. O'zingizlarning fikrlarini yozib qoldiringlar do'stlar. Ajoyib zamonda yashayapmiz. Agar to'g'rilik bilan tasarruf qilsak, uzoqlashishadi. Agar niqobni kiyib olsak, yaqinlashishadi. Onlarim, короче, agar biz 100 mingga chiqsak, 100 mingga chiqsak, Toshkentda yolong'oyoch yuguraman. 1 millionga chiqsak, 1 million obunachi, 50 million like. Shunda men короче, olib tashlayman, ham qo'ydiraman. 3 millionga chiqsak, 3 millionga chiqqanimizda 3 millionga chiqamiz, 100 million like bo'lsa, onamni o'ldiraman. O'zim lichna, onamni shunday bo'ynidan qilaman. 100 million like va 3 million podpiska bo'lsa. Do'stlar, mana mana shu pidaraz ushladi, mana topdim, kecha aytgandim, mana o'zini profiliga ham qo'yapti shu gapni. Xalqdan kechirim so'rab, boshqa qaytarilmaydi. Onamdan ham kechirim so'rayman deb gapiryapti do'stlar, gapir. Assalomu alaykum, TikTok ahli, mana akam bilan ko'rishdim. Tushundim, yomon gap so'zlar aytib qo'ydim onamning haqida. Xudo xolasi endi boshqa unaqa qaytarilmaydi. Endi xudo xolasa bugundan boshlab faqat yaxshi-yaxshi video chiqarishga harakat qilaman. Men sizlarga va'da beryapman, mana lavz, короче, erkakcha gap. Hali onamning yoniga borib ham kechirim so'rayman, video chiqaraman sizlarga shu qisqa mobaylik ichida. Hammalaringdan yana bir bora uzr. Do'stlar, eshitdilaringiz, odam bo'laman deyapti. Odam bo'ladi xudo xolasa. Sog' bo'linglar. Qara, pidaras, agar yana bir marta onang haqida shunday gap gapirayotgan bo'lsang, pizda chiqib ketadi. Seni juda ko'p xalq izlab yuribdi, bilasan? Gapirma, pidaras. Xudo xolasa bugundan boshlab faqat yaxshi-yaxshi video chiqarishga harakat qilaman. Assalomu alaykum, aziz obunachilarim va TikTok foydalanuvchilar. Mana men hozir oyimning yoniga ketyapman. Bugun короче, video chiqadi, kechgacha kutinglar. Oyimdan tish cho'kib bo'lsa ham video chiqaraman. Mana akamiz bilan ketyapmiz hozir. Kim taniydi bu akani? Mana ko'pchiliklar tanisa kerak. Mana ketyapmiz hozir akamiz bilan mashinada. Hozir videosini chiqaradi. Onasidan uzr so'raydi shu bugun.
Bugundan qolmaydi. Do'stlar, kutinglar hozir chiqadi, uzoqi 2 soat. Kutinglar aziz do'stlar, bugundan boshlab bo'ldi. Hamma shu normallik qilinglar, hammasi to'xtatiladi. Bugundan boshlab faqat yaxshi-yaxshi videolar chiqarishga harakat qilaman. Hammaga assalomu alaykum aziz obunachilarim va TikTok foydalanuvchilar. Juda ham pushaymonman men. Men hozir oyimi yoniga ketyapman. Tiz cho'kib bo'lsa ham kechirim so'rayman. Xudo xolasa bugun videosini chiqaraman, kutinglar. Oyimdan kechirim so'rayman. Sizlar ham meni kechiringlar. Xudo xolasa bugundan boshlab boshqa unaqa qaytarilmaydi, faqat yaxshi-yaxshi video chiqarishga harakat qilaman. Iltimos, hammalaring meni kechiringlar. Hozir meni ketyapman oyimi yoniga. Kechirim so'rayman. Video chiqaraman kechgacha. Kutinglar aziz do'stlar. Sizlar mana men keldim. Valera, ты будешь так не делай. Это ментовское дело, тебя посадят. Знаешь? По всему миру тебя ненавидеть будут. Разве так можно делать? Ничего. Hammaga assalomu alaykum aziz obunachilarim va TikTok foydalanuvchilar. Mana men oyim yoniga keldim. Kechirim so'rashga sizlarga va'da berganimdek mana oyog'idan o'tyapman aziz do'stlar. Mana o'tyapman aziz do'stlar, hammalaring meni kechiringlar. Mana aziz do'stlar, juda ham afsusdaman aziz do'stlar, mana keldim, короче, endi bugundan boshlab endi umuman unaqa endi qaytarilmaydi, hammalaring meni kechiringlar, iltimos sizlardan mana xudo xolasa bugundan boshlab faqat yaxshi video olib oldim. Давай, как мы Я сначала не понял, что там говоришь, а потом, когда я услыхала, он нам что-то там суть тащимана или что-то там сказал. Я немножко услышала. Да, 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 вот, да, поговори. Понимаю. 100 лайков чего-то, что там хотел. Ты папа знаешь? Да, знаю.